Bugungi obyektimiz Beyaz Inji restorani bo'lib, bu obyektga biza to'liq mebellarni bitirib berganmiz. O'zinglar ko'rib bitta baho berasizlar. Bu obyektimizga stol, divan, kreslo va stullar qilib berganmiz. Modellari Valentin, Valio, Turva va Nova divanimizni qilib berganmiz. Bu VIP kabinamiz etnik dizayn asosida qilingan va ozgina milliycha uyg'unlashgan joylari ham bor. Dizayn proyekti asosida mebellar kerak bo'lsa, bizaga aloqaga chiqishinglar mumkin. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun podpiska tugmasini bosib qo'yinglar.